Çarşamba favqulodda vaziyatlar profilaktikasi kuni. Ayni vaqtda yong'in xavfsizligi oyligi doirasida kompleks ishlar amalga oshirilmoqda. Favqulodda vaziyatlar vazirligi matbuot xizmati rahbari Murod Sodiqov bizga bu borada olib borilayotgan tadbirlar haqida ma'lumot berdi. Yong'inlarning oldini olish maqsadida Favqulodda vaziyatlar vazirligi tomonidan keng qamrovli profilaktik tadbirlar amalga oshirilmoqda. Ayni kunlarda O'zbekiston poytaxti va viloyatlarida qator ixtisoslashtirilgan tashkilotlar mutaxassislaridan iborat 200 dan ortiq ishchi guruhlari tashkil etilgan bo'lib, unda mutaxassislar ijtimoiy soha obyektlari, xususan maktablar, bolalar bog'chalari, kasalxonalar, qurilish maydonlari, shuningdek turar joylardagi xonadonlarni yong'in xavfsizligi bo'yicha tekshiruvdan o'tkazishmoqda. Aniqlangan kamchiliklarni ta'mirlash tiklash guruhlari tomonidan joyida bartaraf etish choralari ko'rilmoqda. Is gazi bilan zaharlanish holatlarining oldini olishga alohida e'tibor qaratilib, uyma-uy yurish vaqtida isitish tizimlarining sozligi tekshirilmoqda. Is gazi dudburon orqali tashqariga chiqarilishi kerak. Shuni aytish kerakki, dudburon toza va soz holda bo'lishi lozim. Xonani ochiq havo bilan isitish mumkin emas. Yong'in xavfsizligi oyligi davom etmoqda.